Yil? 96-yil, zo'r holatda qora Mers chiqib qoldi Corolla orasida. Mashinani diskalari ham заводской diska, zo'r holatda turibdi Corolla orasida. Mashina narxi qancha? 7000 deyishyapti ekan. Краска lar bormi? 7000ga beriladi. 7000 bo'lishi ekan. Краска lar yo'q ekan. Заводской yangi Mers rulni qo'yib qo'yishdi. Monitor, hamma yo'qlari bor. Panorama lyuk, hamma yo'q narsani o'zi yo'q. Bitta dona shopir yo'q xolos. Boshqa шумка bo'lgan ekan. Ko'raverasizlar, mashinani любой joyga minib ketsa bo'laveradi. Gentralarni damini beraveradi. Mana, и orqasida Buni balon bonus ash. Ha, shu to'rtta balon bonus ekan. Ha, to'rtta balon bonus ekan. Mashina nomeri qayerniki? Ha? Ha, Andijonniki. Telefon raqamlaring? Ha. 91lik 489 0027. Shu raqamlarga bemalol chiqaverasizlar.